Tashkil qilyapmiz, har bir rayonda buni rivojlantirishimiz kerak bo'ladi. To'rtko'l rayonida namuna deganga keldi narkomanlar. Sharoit zo'r ekan. Remont etib, ishga tushirdik. O'quvchilar qiziqib turibdi, tez to'lib ketadi. O'qish ko'p. O'quvchi ko'p. Hamma qiziqib turibdi. Homiylar tomonidan ishlab beradi bu. Ha, sponsorlar qilib beradi. O'zi bosh noldan boshlab zaytavermi, shaxmat, do'stki. Hamma narsasini homiyni o'zi ishladi. Pokistonda 3 o'rin olib keldi bolalarimiz. Velosiped qo'ydik, shuni ochilishida 3 velosiped qo'yib, shuni bolalarga netdik. Birinchi, ikkinchi, uchinchiga velosiped qo'ydik. Dasturlari bor, o'zlarining rejalari bor, sol bo'yicha ulgurli жарыс өткөрүп көрөйүк. Bu yoqda Ellikqal'a bor, Beruniy bor, Amudaryo bor, Vatan shaxmatchilar bor. Juremi bular? Usta juremi? Qanday? Telefonda. Telefondami? Kim olmoqchisan kelajak? Rassom? Ixtirochi. Ixtirochi? Bo'lgan sayyora yaqinlashmoqdamiz. Bu qaysi sayyora ekanligini bilasizlarmi? Bu Merkuriy. To'g'ri, bu sayyora.